Salom do'stlar, sizlar bilan men o'sha Ikromxon. Do'stlar, sizlar bilan ko'rishib turganimga yana rahmat deyman do'stlar. Do'stlar, sizlar bilan yana bir o'yin o'ynaymiz. Bu ya'ni Counter o'yini. Bu yerda sizlarga narsalarni o'rgataman. Bu yerda desert 4 bor, new desert bor, new big desert bor. Xullas, desert 3 bor, ruins big desert bor. Desertda oddiy desertga kiramiz. Desert. Shunaqa nomlangan bu zonalar mana. Men bir o'zimman, chunki sizlarga o'rgataman narsalarni. Do'stlar, mana oddiy joyda agar joningiz mana bu joyda 99 dan 100 dan 1% kam bo'lsa, mana bu yerga yashinib olsangiz, mana shu yerda deb o'tirib olsangiz, do'stlar, sizlar bemalol yashirishingiz mumkin. Ya'ni bu yerga oson chiqish. Bunday, bunday, bunday oson do'stlar. Xo'p, endi keyingi sirimizni ochamiz. Mana bu yerda qilsa bo'ladi. Uzr do'stlar, qushlar sayrayapti. Mana bu yerda bunday turib, bunday o'tiradiganni bossangiz, mana sakragandan keyin o'tiradiganni bossangiz, nima tepaga bemalol chiqishingiz mumkin. Ya'ni bu yerdagi taq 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 qilib, paq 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 qilib otib tashlashingiz mumkin do'stlar. Yana bu yerlarda qanday sir bor? Mana bu yerda ham ishlaydi shu sir. Mana o'xshadi do'stlar. Xo'p, bag'da ham ishlaydi. Mana chiqsa bo'ladi. Buni tepasiga chiqib bo'lmaydi, chunki bag' past, tepa katta emas, o'shaning uchun chiqib bo'lmaydi do'stlar. Bu yerlarda ishlata olmaysiz bu nimani va bu yerda eng zo'r joy bor. Mana bu yerdan turishda bunday chiqasizda, bunday chiqsangiz do'stlar, yaxshiroq bo'ladi. Yaxshi chiqasiz, o'tirib olasiz va otasiz. Yaxshida do'stlar. Like bosib obuna bo'lib qo'yinglar, chunki meni kanalim kattaroq bo'lsin. Meni kanalim 165 ta bo'lsa, Minecraft o'yinini ikkinchi qismini nima qilaman? Chiqaraman. Do'stlar, xo'p, endi keyingi nimani boshlaymiz. Endi buni bunday qilib qo'yamiz. 32 qilib qo'yamiz, to'g'ri turibdi. Xo'p, mana bunday qilamiz. O'yinni boshlaymiz, haqiqiy o'yinni. Hozir mana endi qaysi qurolni olamiz? Akhiretini olamiz. Ikkinchi rejimga qo'yib olamiz. Albatta, 7 ga 26 o'ynaymiz do'stlar. Biz kuchlimiz. Mana. Şimdi oldu. Mana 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 o'lmadi. Mana sekinlashtirish. Rosk. Mana T streak. Ikkinchisini ham bosib yuboribman. Hop, mana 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 mana. Mana o'ldi. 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 O'lmadi. Jonim kam qoldi. Do'stlar, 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 o'qilib olamiz. Otyapti, otyapti, otyapti. Hozir mana shu yerga kelish bilan chaqiraman. Mana, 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 mana. Voy, alligator. Do'stlar, o'lib qoldim. 7 ta o'ldirdim. Bitta o'ldim. Hammasini men o'ldiribman-da. Hop do'stlar, mana o'yinni boshlaymiz yana. Bu safar mana shu yerda qaysidir qurol bor edi. Mana aksariyati 74 M da bu вообще zo'r qurol. Shuncha qurol, a. Boshida doim shunaqa bo'ladi. Ina, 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 yo'q. Tez, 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 tez kelishga qol. Ot, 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 Stel qanday o'ldirdi? Biz negadir o'sha tarafda turilmayapmiz. Mana, mana bu. Bularda qolgan qurol ham bo'laveradi. Chunki biror bir bitta qurol. Men esa qayerga o'tib olaman? Albatta, mana shu yoqdan ketamiz. Otamiz Vultur. Hop. Hop, Tiger. Otamiz, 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 otamiz. Voy, qaysi biringni ur? Uncha qiyin. Mana Gunnar. Hop, do'stlar, shunchasini o'ldirib tashladim. Yettitasini o'ldiribman. Hop, mana bu yerda ham bor albatta. Hop, o'ldi, do'stlar. Bu yerlarda bormi? Bormi og'riq? Bormi og'riq deydi-yu, vallahi sizlar ham. Ha, mana shu qurol ham zo'r, mana shu qurolni otamiz hozir. Mana, yu pastga qarab qo'ygan. Otamiz yaxshi. Mana. Sekinlashtiramiz va otamiz. Otdik, kallasidan mo'ljalladik. Uh. Yomon qurol bu. Leopard. Yes, alligator oldu. Yana kelyapti. Sekinlashtiramiz. Yana dog oldu, alligator oldu. O'ldiramiz. Oldu. Tez o'qlar. Tez. Ma kallangni qo'yaman. Ma. O'lasan, ma seni. Qadar cho'qaman men. Shokoladlarim mana. Yes. Do'stlar, yana o'ynaymiz. Bu qurol menga juda ham yoqadi. Tez otadi chunki. Tez otadi qurol. Buni hozir mana sразу oldu. Sразу o'ldiramiz bu qurolni. Voy bilan 38 ta qoldi. Ting headshot. PUBG'da ting headshot esinglar ham. Ting qiladi-yu. Shu zo'r menga yoqadi. Hop, 100 ta qoldi. Vah. Yo'q, chiqishini. 11 ta qoldi. O'q qolmadi do'stlar, o'q qolmadi. O'q. Qurol oldik. O'qi ikkita o'qlashga bor ekan. Hop. Boshim o'lyapti. Yetadi. Tez. Yeah. Do'stlar, yana o'ldirdik. Yutdik. Hop, mana 15 minutimiz bor ekan. Hozir biz bir qurolni olamiz. Va shu zo'r qurol. Mana. Mening qurolim eng zo'ri. Hammangni tishlataman. Tugadi. Yes, leopard. Yo, predator, vashim. Ko'p edi pulim. O'ldirib qo'ydi do'stlar. Hop. Hop, menda 10 000 pul bor ekan. Bulardan qolgan pistolet, avtomat yo'q. Demak, biz mana bu AK-12 ni olamiz. Menga mana shunisi yoqadi, o'shaning uchun shuni o'ynaymiz 68 ta. Kill 40 ta bo'lgandan keyin Spider o'ldi. Yuhu, o'qtuga, o'qtuga. Yes, o'ldi. Вообще jonka. 55 ta ekan. Tezgina chiqib ketayotgan. Nima ekan bu? Hop, do'stlar. Hop, mana. Hop, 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 hop. O'ldimi, o'ladimi, o'ladimi, o'ladimi? Hop. 316 turibmiz. Yes. Alligator 86 ta o'ldiribman. Qayerda ikkita? Hop, do'stlar. Bu yoqni qaraymiz. Yo'q, o'q qolmabdi. Mana. Mana bu yerda o'q bor. 10 to'ldirsam yana tugaydi. Bitta odam qolibdi, do'stlar. Ikkinchi rejimga qo'yamiz. Yes. Elephant. Delfin degan o'yinchimiz o'ldiribdi. Mana yana shu qurolni olamiz. Mana. Bundan to'xtab turaylik, otmay turaylik. O'qlab ol o'qini avval. Uncha tez o'qlamaydi bu. Yuh! Voy, ikkita kill qoldi. Raven. It. It ekansan, Raven. Hozir do'stlar otamiz. 98 ta o'ldirdim ha. Do'stlar. Hop. 100 100 100 100 100 100 100. Do'stlar, hammangizga xayr do'stlar. Sizlar bilan Ikromxon bo'ldi do'stlar. Hammangizga xayr.